حن قلبي للمدينة لرسول الله فاقتفى القلب حنينا. من اسم أجيتي من شنايدهي مهندسلك فاكولتيتي ده اوقيمن. Hindu dinida bo'lsam ham, meni anchadan beri islom haqida bir savol qiynaydi. Bu savolimga doktor Zakir Nakdan ko'ra yaxshiroq javob bera oladigan inson bo'lmasa kerak. Ko'plab ma'ruzalaringizda Qur'on bundan 1400 yil oldin Alloh tomonidan yuborilgan eng to'liq oxirgi vahiy deysiz. Sizga ikki dona savolim bor. Birinchisi, Alloh hamma narsani biluvchi zot, nega o'zining eng to'liq vahiysini birinchi payg'ambarga tushirmadi? Nega to'liq vahiyni oradan ko'p muddat o'tganidan keyin tushirdi? Mening ikkinchi savolim ham shunga aloqador. Qur'on 1400 yil oldin tushirilgan bo'lishiga qaramasdan, inson zoti yer yuzida minglab yillar oldin yashagan. Lekin nima uchun rahmdil Alloh o'zining eng komil vahiysini oldingi insonlarga tushirmadi? Rahmat. Do'stimiz juda ham yaxshi savolni berdilar. Bu ikki savolning javoblari bir-biriga o'xshashdir. Aytilarki, nega Alloh subhanahu va taolo o'zining oxirgi va to'liq vahiysini 1400 yil oldin tushirdi? Nima uchun inson zoti yaratilgan birinchi kunda tushirmadi? Ikkinchi qismi esa Qur'on nozil bo'lishidan oldin yashagan odamlar haqida nima deysiz? Axir ularda Qur'on bo'lmagan. Rahimli va mehribon Alloh oldingi insonlarga nimani taqdir qilgan demoqdalar? Juda yaxshi savol. Endi javobga o'taman. Mening o'g'lim menga Otajon, siz meni doktor bo'lishimni xohlaysiz. Unda nega meni oldin maktabga, so'ng tibbiyot kollejiga, keyin esa universitetga yuborasiz? Nega avval boshdan tibbiyot universitetiga jo'natmaysiz? Deydi. Agar farzandim shifokor bo'lishni xohlasam, men to'g'ridan-to'g'ri tibbiyot universitetiga qo'ya olmayman. Oldin unda asos bilimlar bo'lishi kerak. Avval maktabga Keyin tibbiyot kollejiga yuboraman va undan so'ng agar uddalay olsa tibbiyot oliygohiga kiradi. Shunga o'xshab g'ayb ilmiga ega bo'lgan Alloh subhanahu va taolo inson zotini ham juda yaxshi biladi. Qur'oni Karimning Rad surasi 38-oyatida Alloh taolo aytadi: Har bir ajalning o'z kitobi bordir. Ya'ni har bir ishning belgilangan muddati bor. O'sha belgilangan muddat kelganda u ish sodir bo'ladi. Alloh taolo har bir davrda vahiy yuborgan. Shulardan ba'zilari Qur'onda zikr kelgan, Tavrot, Zabur, Injil va Qur'ondir. Lekin bulardan boshqa ko'plab vahiylar ham kelgan. Alloh taolo inson fahmini yaxshi biladi. Agar Qur'on o'sha birinchi kunda Odam alayhissalom davrlarida nozil bo'lganida inson uni fahmlashga qodir bo'lmasligini Alloh taolo bilardi. Shu sabab ham Qur'ondan oldin bir qator vahiylar kelgan. Shulardan biri Injildir. Hozirgi kunda biz Bibliyani Injil deya olmasak ham, uning ayrim qismlari o'zgarmagan bo'lishi mumkin. Misol uchun Yuhanno Injili 16-bob 12-14-oyatlarda Iso alayhissalom aytadilar: Sizlarga yana aytadigan gaplarim ko'p, lekin endi ichingizga sig'dira olmaysizlar. Haqiqat ruhi kelib, sizlarni to'liq haqiqat sari boshlaydi. U o'zicha gapirmaydi, nechi eshitsa, o'shani so'zlab beradi. Demak, Iso alayhissalom buni bilganlar, lekin o'sha davrdagilarning bunga fahmi yetarli bo'lmagan. Shuning uchun oxirgi payg'ambar kelsa, o'zi sizlarga to'liq haqni yetkazadi deganlar. Shuningdek, Alloh taolo ham inson zoti uchun eng so'nggi vahiyni qachon tushirishini juda yaxshi biladi. Va u 1400 yil oldingi vaqt edi. Savolning ikkinchi qismiga o'tsak, Qur'on nozil bo'lishidan oldingi insonlarning taqdiri nima bo'ladi? Yuqorida aytganimdek, agar o'g'lim tibbiyot kolleji imtihoniga borsa, unga tibbiyot universiteti imtihonining savollari berilmaydi. Unga o'z darajasidagi savollar beriladi. Tibbiyot oliygohiga borsa, oliygoh savollari undan so'raladi. Tushunarlimi? Xuddi shuningdek, inson zoti yaratilgan birinchi kundan boshlab to hozirgacha Alloh taoloning barcha kitoblaridagi asosiy chaqiriq bir xil. Yagona Allohga iymon keltirish, faqat ungagina ibodat qilish, unga shirk keltirmaslik. Barcha payg'ambarlar, birinchi payg'ambar Odam alayhissalomdan tortib Nuh, Ibrohim, Musa, Iso, Muhammad alayhissalomlarning hammalarini asosiy da'vatlari Allohning yagonaligi, tavhid haqida bo'lgan.
Alloh taoloning biru borligi tavhid haqida inshaalloh men ushbu konferensiyaning oxirgi kunida ma'ruza qilaman. Umid qilamanki, savolingizga javob bera oldim. Madina Studio TV dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarining suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, fikr yuriting, ulashing va obuna bo'ling. Madina Studio TV ilm ila iymon sari yo'l.